iffetli ayol, en güzel ayoldur. Dünyada en kıymat narsa uning nomusi. Ayollar, bu büyük nimetingizni yengil his tuyg'ularga alishmang. Surib hayollar unda yunvon sizga bormikan nomusini sotgan ayollar yaxshi ko'rib malu dunyoni barbod aylab sarmu hayoni unutdingiz nahot xudoni nomusini sotgan ayollar unutdingiz nahot xudoni nomusini sotgan ayollar siz yo'lning rostini ko'za bayog'ingiz ostini yo'qotgan siz yo'lning rostini kiyib olib ilon po'stini nomusini sotgan ayollar kiyib olib ilon po'stini nomusini sotgan ayollar botqoqqa ilin turib nechani tuzoqqa bo'ynigacha botqizib botqoqqa burnini ishqilab tuproqqa nomusini sotgan ayollar burnini ishqilab tuproqqa nomusini sotgan ayollar sotgan ayollar xudodan qo'rqing loaqal nomusini sotgan ayollar yesparda yoping etagni xazon qilmang yashil kurtagni yo'ldan sotgan ayollar qilmishingiz kechir sazora nomusini sotgan ayollar nomusini sotgan ayollar Bahromjon Qobilov so'zi